Assalomu alaykum azizlar do'stlarim, kanalimizga xush kelibsiz. Ba'zi bir YouTube shartlariga ko'ra vaqtinchalik umuman jinsiy organlarni rasmini, umuman videosini qo'yish taqiqlandi. Aynan o'sha uchun vaqtinchalik mana shu jinsiy organlar rasmini qo'ya olmayman. O'sha rasmlar yordamida video tayyorlay olmayman, chunki bugun aynan endometrioz haqida video tayyorladim. Aynan endometriozni umuman rasmlari bilan birga, videolar bilan birga tayyorladim, lekin YouTube udalit qildi, blok qildi u videoyimni. O'sha uchun kanalimni ham blok qilmasligi uchun mana shunday kartinkalardan foydalanib turaman vaqtinchalik. Hozir esa yana sizlarga endometrioz haqida va uni davolash haqida ma'lumot berib o'taman. Endometrioz kasalligi bu albatta asosan ayollar kasalligi hisoblanadi. Bu aynan bachadonni shilliq qavatini yallig'lanishi hisoblanadi. Umuman mana shu bachadon ichki va tashqi shilliq qavatlari endometriya deyiladi. Aynan mana shu endometriyani umuman kasallanishi aynan endometrioz kasalligi deyiladi. Umuman mana shu endometriyada qandaydir o'smalar hosil bo'lganda va albatta mana shu yallig'lanishlar juda ham kuchli bo'lganda albatta biz endometrioz kasalligi deymiz. Umuman endometriya nima uchun kerak homilada? Umuman homiladorlikda endometriya qanday vazifani bajaradi? O'tgan videoyimda ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, umuman homila paydo bo'lishi. Aynan homila mana shu urug'langandan keyin urug'langan tuxum hujayra aylanib kelib bachadonga kelib tushadi. Aynan bachadonga kelib tushadi. Bachadon deysa aynan shilliq qavatiga kelib joylashadi. Mana shu endometriyaga kelib joylashadi. Agarda endometriya kasallangan bo'lganda, endometrioz bo'lganda yoki bo'lmasam endometriya juda ham yupqa bo'lgan hollarda aynan endometriya bu homilani ushlab qola olmaydi. Aynan homila nobud bo'ladi, tushib ketadi. Shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Umuman endometriyani qalinligi qancha bo'lishi kerak? Menda juda ham yupqa, seni endometriyang deb aytdi deyishlaringiz mumkin. Shu haqida ham to'liqroq ma'lumot berib o'tay. Endometriya umuman mana shu hayz sikliga qarab, mana hayz siklini har bir kuniga qarab, hayz boshlangan kundan to nariga hayzga, hayz kuniga qadar u qalinlashib boradi. Ana shu qalinligi umuman hayzni birinchi, ikkinchi kunlari ularni qalinligi birozgina qalin bo'ladi. Bu haqda to'liq hech kim aytib bera olmaydi, necha millimetr, necha santimetr bo'lishini. Lekin asosan u vaqtda menstruatsiya bo'lgan bo'ladi, hayz qoni kelayotgan bo'ladi, ana o'sha uchun. Lekin 3-chi va 4-chi kunlarda aynan endometriyani qalinligi 0,3 va 0,5 santimetrlarga yetadi. Keyingi 5-chi va 7-chi kunlari esa 5-chi, 6-chi, 7-chi kunlari aynan buni qalinligi 0,6-0,9 santimetrga yetadi. Undan keyin 8-chi, 9-chi va 10-chi kunlarga borib, aynan endometriyaning qalinligi 0,8-1 santimetrgacha qalinlashadi. Keyingi aynan 11-chi, 12-chi, 13-chi va 14-chi kunlarga, ya'ni aynan ovulyatsiya kunlariga borib, aynan endometriyaning qalinligi 0,9 va 1,3 santimetrlargacha oshadi. Keyingi umuman biz bilamizki, hayz siklimiz umuman bizni ayollarni sikli ikkiga bo'linadi. Ovulyatsiyagacha va ovulyatsiyadan keyingi kunlar. Demak, bizda ovulyatsiyadan keyingi kun boshlanadi, ya'ni bizda progesteron gormoni oshib ketadi. Aynan umuman normada ham oshishi kerak. Aynan progesteron gormoni oshganda bizda, demak, 15-chi, 16-chi, 17-chi va 18-chi kunlari bizdagi mana shu endometriyani qalinligi 1,5 sm, 1,6 sm kattalashadi. Ana undan keyin aynan 19, 20, 21, 22 kunlarga borib, aynan endometriyaning qalinligi 2 santimetrgacha yetadi.
Lekin aynan 24-kunlardan boshlab, aynan agar homila bo'lmagan taqdirda progesteron gormoni keskin tushib boshlaydi. Ya'ni aynan mana shuni natijasida endometriyani qalinligi ham bora-bora qisqara boshlaydi. Ya'ni boya aytganimda u 2 sm'dan oshgan edi, lekin 24-kunlardan boshlab aynan endometriyani qalinligi 1 sm va 1.5-1.6 sm'gacha qisqarishi mumkin. Aynan mana shu qisqarish bilan birgalikda umuman hayz qoni keladi. Aynan mana shu qon bilan birgalikda eski endometriya, ya'ni eski shilliq qavat ko'chib tushadi. Juda ham ko'pchilik aytadi, menda hayz qoni bilan birgalikda mayda-mayda bo'lakchada go'shtlar ham keladi. Bu kasallikmi deb? Yo'q, bu kasallik emas. Aynan mana shu eski endometriya shilliq qavati, umuman mana shu bachadon shilliq qavati ko'chib tushganda mana shunday mayda-mayda go'shtchalar keladi. Sizdan bundan hecham xavotir olmaganingiz yaxshi. Lekin agar sizda endometriya judayam yupqa deb tashxis qo'yishsa, sizga albatta eng birinchi o'rinda vitamin E ichishingizni tavsiya qilaman. Chunki aynan vitamin E mana shu endometriyani sog'lomlashtirishda judayam katta yordam beradi. Lekin agar endometriya judayam qalin bo'lganda, sizga kichkinagina operatsiya o'tkaziladi va keraksiz shilliq qavat olib tashlanadi. Bundan xavotir olmang, aynan keraksiz shilliq qavat operatsiyadan keyin yana o'zini o'zi tiklab ketadi. Endi aynan endometriozga kelsak, endometrioz haqida ham hozir to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Aynan endometriya rivojlanishiga ko'proq nimalar ta'sir o'tkazadi? Birinchi o'rinda albatta estrogen gormoni sekretsiyasi kuchayib ketishi. Aynan mana shuning natijasida gormonal buzilishlar bo'ladi. Shuning natijasida aynan sizda endometrioz hosil bo'ladi. Bundan tashqari aynan ba'zi ayollarda aynan mana shu endometriozga irsiy moyilligi bo'ladi. Aynan shuning uchun ham ayollarda qayta-qayta bu kasallik takrorlanaveradi. Umuman bulardan tashqari aynan bachadondagi o'smalar, bachadon miyomasi ham mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Yana har xil operatsiyalar, umuman kesar va usullari bilan tug'gandan keyin o'zini asrab avaylamaganlik va ko'p martalik abortlar, aynan abortlardan keyin yoki homila tushgandan keyin bachadon tez-tez tozalatib turish, aynan bu ham sizda endometrioz kasalligini keltirib chiqaradi. Bundan tashqari yana endokrin kasalliklari, umuman endokrin buzilishlari ham mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Yana aynan anemiyalar va albatta sizda immunitet tizimini judayam pastligi va albatta yana infeksiyalar ham sizda mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Bu kasallikning alomatlari bormi? Albatta bor. Birinchi o'rinda qorin pastki qismi doim kuchli og'riq bo'ladi. Ayniqsa jinsiy aloqada judayam kuchli og'riq bo'ladi. Aynan jinsiy aloqadan keyin ayolda qon kela boshlaydi. Umuman bundan tashqari ayolda homila bo'lmagan taqdirda ham bosh aylanib, ko'ngil aynishlar bo'ladi. Ayniqsa ginekolog tekshiruvida judayam kuchli og'riqni his qiladi va albatta sizda mana shunday og'riqlar bo'lganda, yana sizda bepushtlik bo'lganda albatta zudlik bilan shifokorga murojaat qilib davolanishga harakat qilishingiz kerak. Endometriozni davolashda eng birinchi bo'lib sizga gormonal tabletkalar beriladi. Darrov masalan gormonal tabletka berganimizda buyurganimizda voy gormon ichamanmi? Voy bu gormon-ku, men gormon ichmayman, gormon zarar deganlarga ayol ham, erkak ham gormon bilan tirik. Umuman sizni gormonlaringiz buzilganda, ko'payib ketganda, ayollik gormoningiz yoki bo'lmasam, umuman homila uchun kerakli bo'ladigan estrogen, progesteron gormonlaringiz normada bo'lmagandan keyin sizni faqatgina mana shu gormonlar bor tabletkalar bilan
davolash tavsiya etiladi. Nima uchun? Haligacha ayollarimiz juda ham orqada fikrlashadi-da, juda ham to'g'ri fikrlashmaydi. Voy, gormon desa, xuddiki zahar ichayotgan odamdek tasavvur qilishadi o'zlarini. Yo'q, sizning organizmingiz o'zi gormonlar bilan. Aynan mana shu gormonal buzilish bo'lganda sizda har qanday kasallik kelib chiqaveradi. Ana o'sha uchun sizga gormonal tabletka beriladi. Eng birinchi o'rinda sizga aynan progesteron gormoni bor tabletkalar tavsiya etiladi. Aynan mana shu endometrioz kasalligiga chalinganingizda. Lekin qaysi tabletka sizga to'g'ri kelishini esa albatta shifokoringiz sizga maslahat beradi. O'zingiz ham so'rashingiz mumkin. Iltimos, menga aynan progesteron gormoniga boy gormonal tabletka o'z bering deb bemalol aytishingiz mumkin. Ana undan keyin sizga aynan infeksiyalarga qarshi, yallig'lanishlarga qarshi tamponlar va albatta svechalar beriladi. Shu bilan birgalikda aynan mana shu infeksiyalarga va albatta yallig'lanishlarga shamollashga qarshi tabletkalar ham yozib beriladi. Umuman bundan tashqari siz foydalanishingiz mumkin asalli tampon va albatta shunga qo'shilgan holatda sedana yog'i bilan asalni aralashtirib tampon qilsangiz ham foyda beradi. Bo'rovoy matka damlamasi ham sizlarda aynan mana shu hollarda yordam beradi. Uni qanday ichasiz? Aynan hayz siklini 15-chi kunidan boshlab har kuni 3 mahal 1 stakandan ichasiz. Shalfey damlamasini esa albatta hayz tugagan kundan to hayz siklini 15-chi kunigacha 1 stakandan 3 mahal ichishingiz mumkin. Sedanali choy ham mana shu sizga berilgan dori-darmonlardan tashqari iste'mol qilishingiz mumkin. Bugungi qisqacha ma'lumotim shulardan iborat edi. Kanalimga obuna bo'ling, doimo sog' va salomat bo'ling.